banda o'zini o'zi hisob kitob qilib turishligi kerak. U hisob kitobi qanday bo'ladi? Bir kishi Huzayfa ibn Yamoni roziyallohu anhu ni oldilariga keldi va aytdiki, men o'zimda munofiqlik qo'rquvi bo'lyapti. O'zimni munofiq bo'lib qolmaganmikinman, tilimda musulmon bo'lib qolib, qalbimda musulmonlik yo'qmikin degan qo'rquv kelyapti. Nima deysiz deb Huzayfa ibn Yamoniga aytdi. Shunda u zot aytdilar: "O'zing xoli qolgan vaqtingda namoz o'qiysanmi?" dedilar. Uyda o'tiribsiz, xufton o'qimagan ekansiz, ishdan kelibsiz uyga. Yotib uxlayverasanmi yoki bo'lmasa jamoatning orasiga kirganingda namoz o'qiyverasanmi? Uyda yolg'iz qolganingda ham o'zing namoz o'qiysanmi? Yoki bo'lmasa namozlaringga befarq bo'lib qolasanmi dedilar. Yo'q, o'qiyman dedi. Bo'lmasa ketavergin, sen munofiq emassan dedilar. Alloh ko'rib turgan holatida shu holatni har doim o'ziga singdira olgan odam mu'min kishi bo'ladi. Odamlarning orasida musulmon, ammo odamlardan xoli qolgan vaqtda esa o'zi bilganidan qolmaydigan kishi bo'lsa, o'sha kishi o'zini o'zi har doim tergab turishligi lozim bo'lar ekan.